Birinchi raqamda O'tkirbek Yusupov. Uchrashuv boshlandi. O'yinchilar 4. Tiger 6. Rustam Ashurmatov 10. Jamshid Iskandarov 14. Jamshid Boltaboyev 19. Katta ehtimol Navbahor jarima maydoni ichida qaysidir holat bo'ldi. Mana e'tibor qarating. Xo'sh. Tiger raqibni turtdimi? Yana qaysidir holat mi? Mening diqqatimni mana shu vaziyat oldi hakam. Boltaboyev, To'xtasinov, Hoshimov chiroyli kombinatsiya tashkil etilmoqda. Yakun bo'lishi mumkin Nurullo To'xtasinovning zarbasi. Milan Mitrovich to'g'ri joy tanladi va to'pni egalladi. Mana bu hujum ham ancha yaxshi tashkil etildi. Ko'ring. Yakun. Jasur Hasanov top yonida. Jarima maydoniga yetkazib berilyapti va gol! Uchrashuvda hisob ochilib ketdi. Shohruz Norxonov raqib darvozasiga top kiritmoqda va aynan standartdan. Aytdim, So'g'diyonaning asosiy qurollaridan biri jarima zarbalari, burchak zarbalari ham. Norxonov yana bosh bilan gol urayapti. Mavsumdagi 3-chi goli. Navbahor zo'r boshladi uchrashuvni. So'g'diyona gol urmoqda. Kimning xatosi sizningcha? Orqa chiziqda bir necha variantlar bor Navbahorda o'ynatish imkoniyati. Bir necha variantlar bor. Igor Golbun bor. Markaziy himoyada o'ynay oladi. Azimjon Ahmedov ham o'ynashi mumkin. Hozir Jamshid kirib bordi. Marushich zarba gol! Uchrashuvda hisob tenglashyapti, lekin hakam golni inobatga olmayapti. O'yindan tashqari holat bor ekan. Xo'sh. Adashmasam, ko'k chiziq bu himoyachining oyog'i. Gol inobatga olinishi mumkin. Inobatga olinayapti. Zoran Marushich hisobni tenglashtirgan futbolchi yuqoridagi emotsiyani yakunlab qo'yamiz. Hisob tenglashdi 1-1. Qaytadan boshlanadi barchasi. VAR tizimi hozir Navbahor foydasiga ishlab bermoqda. Luka Chermelning oyog'i qolib ketdi. Judayam kichik, baribir tepni ushlab turish kerak, shunga ham urg'u qaratilayotgandir. Hozir himoyada xato, Elguja kirib bordi, vaziyat zarba bilan yakuniga yetmoqda. O'tkaza olmayapti Grigalashvili. Vaziyatni takroran tomosha qilsangiz mumkin. Shahboz Jo'rabekovdan xato ketibdi. Foydalana olmadi mana shu xatodan mezbonlar. Natijaning qiymatancha yuqori. Buni his qilyapti jamoalar. Maksimal xato qilmaslikka intilishmoqda. Azimjon Ahmedov. Tiger kirib bormoqda. Pas. İkinci harakat Elguja o'tkazdi va zarbani ham amalga oshirmoqda. Qarang, o'ng oyoqqa olish jarayoni ancha zo'r chiqdi. Boyan Tsigar. To'pni o'ziga to'p nazorati borasidagi farq saqlanib qolyapti. Boyan Tsigar. Marko oldinroqqa chiqib, to'p uchun kurash olib bor. Marat Bekmoyev Tsigar bilan urushib ketmoqda. O'zi sekin yetib kelayotganda mana shu holat. O'tkirbek Yusupov vaziyatni yumshatishga intilyapti. Marat Bekmayev qizishib ketdi, tajribali futbolchi. Ismullayev qolganlarni ortga chekinishini talab qildi va har ikkalasiga bittadan sap sariq kartochka. Shunday bo'lsak, arenada yangrayapti. Mana
nima bo'lgan ekan. Har ikkalasi dastlab ko'krak qismida, keyin bosh qismida ishga solishdi. Vaqtni cho'zganligi uchun deb Shahbozga hozir hakam sariq kartochka ko'rsatdi. Meningcha cho'zmagan edi, yana bilmadim. Marat Bekmayev jarima maydoniga, bu darvozaga zarba va gol! Voh, qanday zarba! Uhuhu! Sug'diyona hisobni oldinga chiqib olmoqda. Menimcha zarba yo'llagan futbolchining o'zi ham to'p darvozaga kirishini kutmagandi. Kutmagandi. Finalga teng o'yin. Doniyormi? Keling qadrli do'stlar. Takroran ko'raylik. Uh! Darvozabonning ham xatosi bor, oldinga chiqib ketdi. O'tkirbek Yusupov. Doniyor Abdumannopov darvoza ustuni orqali to'pni ichkariga kiritayapti. Kutilmagan gol, kutilmagan yakun. Nima uchun bu darvozaga zarba emasdi deb aytib o'tdim? To'p ichkari tomon, ya'ni maydon tomonga. Yaxshi ijro. Bo'ldi, qadrli do'stlar, uchrashuvni hakam yakunlab berayapti. Sug'diyona safarda Navbahorga qarshi juda ham murakkab uchrashuvda qimmatli bo'lgan 3 ochkoni qo'lga kiritmoqda. Ulug'bek Baqoyev va uning shogirdlari ochkolarini yana 3 taga ko'paytirib oldi va musobaqa jadvalida vaqtinchalik birinchi o'ringa ko'tarilmoqda.